Kim o'qib turib, ota aytmasang ham bo'ladi, o'qib turib, keyin u qurolni ishlata olmaganlar bormi? Kim o'qib turib ishlataman desa, xodimlar ketib qolgani bormi? Kim o'qib turib biznesi joriy qilamadi, biznesi inqirozga uchirganlar bormi? Azor. Nima demoqchiman? O'zi bizda qanaqa bo'ladi? Yaxshilab diqqat bilan eshitsangiz, sizlarga hammalarga foydali bo'ladi. Mana mana shu yerda pastda tizim turadi. Hop. Liniyka, forma, ruchka mana. Mana pastda sizlarda jarayon turadi. Bugungi kunda sizlarni qilayotgan ishlar hammasi jarayon. Tizimlar ichida, xodimlar qilayotgan ishlar, biznes protsesslar hammasi jarayon. Jarayonning ustida nima turadi? Jarayonning ustida sizni tizimingiz turadi. Joriy qilgan instrumentlaringiz turadi. Tushunasizmi? Hamma tushunyaptimi? Hammalarda joriy qilingan tizim instrumentlari bor. Tizim degani bu sizlarni kundagi qiladigan jarayondagi ishingiz, og'zaki bo'ladimi, qog'ozda bo'ladimi, mana shu tizim bo'ladi. Faqat tizimni qaysidir pastroq, qaysidir balandroq darajada. Tizim turibdi tepada, mana tizim. Endi buni ustida nima turadi? Buni ustida biznes strategiyalar turadi. Mana bularniki oziq-ovqat, bu biznes bitta strategiya. Restoran biznes bitta strategiya. Distributsiya biznes bitta strategiya. Yo'nalish. Yo'nalish turadi, strategiya turadi. Hammada strategiya bormi? Hamma tushunyaptimi nima deyotganimni? Endi strategiyaning ustida kim turadi desiz, xodimlar turadi. Xodimlar ustida siz turasiz. Mana mana shu 5 ta jarayondan bog'liq. Endi nima demoqchiman? Sizlar bugungi kunda biznes trenerlarga boryapsizlar-da. O'rganyapsizlar-da va sizlar mana mana narsani o'zgartirmoqchi bo'lsizlar, tizimni. Shundaymi? Shunaqami? Ishlamaydi. Xodimdan boshlash kerak edi. Ishlamaydi. Menga shunaqa bolalar keldiki, aka dedi, men dedi, o'qidim dedi, joriy qiluvdim, biznesim yopilib ketdi. Yaxshi normalni kompaniyasi yopilib ketdi. Normalni holat. Nimaga? Chunki buni tizimga ta'sir o'tkazmoqchi bo'lganda. Tizimga ta'sir o'tkaza olmaysiz. Oldin xodimlar tepada turibdi. Majlisdan keyin majlis o'tkazadigan xodimlar bor-da. Siz majlis qilasiz, gapingiz bir tin. Ar ko'chada majlis bo'ladi, o'shalar hal qiladi. Mana mana shu xodimlarga ta'sir o'tkaza olmasangiz, xodimlar bilan kelishmasangiz ishlamaydi. Keyin strategiyani to'g'ri qo'ymasangiz ishlamaydi. Men nimaga buni aytyapman? Sizda muammo tepadan boshlangan-da. Ya'ni mana mana shu yerdagi pastdagi jarayonni ishlayotganlar, tizimni ishlayotganlar kelajakni ko'rayotgani yo'q sizda. Men ham sizga pul tikmasdim-da, chunki kelajakni ko'rayotganim yo'q, deyman. Tushunasizmi? A uning uchun nima qilish kerak? Kelajakni ko'rish uchun nima qilish kerak? Siz ishingizda nima qilish kerak, bilasizmi? Nima qilish kerak? Xodimlar qo'lni qaramashlik kerak, investitsiyalar qilish kerak. Tavsiya berishni qo'yish kerak. Qarang, xodimlarni to'liq almashtirishi bilan tepada siz o'zgarib qolmaysiz. Siz kelish kerak. Qarang. Birinchi qiladigan mana mana shu yerda birinchi qiladigan ishingiz siz aniq biznes tanlab oling. Bir qiladigan ishingiz restoran bo'ldi. Bu biznesingizni agar siz mana shunaqa barbod bo'lishni xohlamasangiz, sizni qiladigan ishlaringiz bor. Birinchi o'rinda siz qiladigan ishingiz siz o'zingizni mana yoqda ilmingizni ko'tarishingiz kerak. Tushunyapsizmi? Va mana o'shandagina birinchi o'rinda agar siz ilmingizni ko'tarsangiz, nima bo'ladi? Siz mana mashinaning sababini topish kerak. Nimaga savdo tushib ketyapti? Men aminman, bu yerda boshqaruvda katta muammolar bor. Bizda yo'q yo'q. Yo'q bo'lgani uchun boshqaruvda muammolar bor. Boshqaruvda muammolar bo'lgandan keyin xodimlarda ham muammo bo'ladi. A nimaga boshqaruvda muammolar bor? Misol uchun qanaqa qilish kerak o'zi to'g'ri qiladigan ish. Men sizning o'rningizda nima qilardim? Men sizning o'rningizda bo'lganimda 2024 strategiyasini tuzardim. Xo'p, bugungi kunda 15 million savdo bo'yapti. 20 million savdo bo'yapti. Shunaqami? Siz nima qilishingiz kerak? Siz oldin mana shu biznesingizni to'g'rilab olishingiz kerak. Yo sotib olishingiz kerak, yo bu yerga kuchli xodim qo'yishingiz kerak, yo buni yopib olishingiz kerak. Endi bunaqa biznesni yopib olish xato bo'ladi.
o'shaning uchun maksimum nima qiladim? Bir oyda, ikki oyda mashinani tizimlashtirishga yo'l qo'yishga harakat qiladim. Siz nima qilasiz? Siz aytasiz, "Ta, 2024-yil hozir menda 15 million savdo bor kuniga. 450 million oyiga savdom bor." Shunaqami? Shunaqa. Xo'p. Endi men yilda oxirigacha mashinani 7 milliardga olib chiqishim kerak. 7 milliard. Bu degani o'rtacha kuniga sizning savdoingiz qancha bo'lishi kerak? 40 million. Shunaqami? Ozroq bo'lishi kerak. 20-25 million. 35 million, 40 million. Mana mana shunaqa bo'lishi kerak. Shundaymi? Kechagi statistikamiz ko'rsatmoqchimiz. 15395. 15 million. 15 million. Siz ijarangiz bor bu yerda. O'zingiz do'koningiz. Qarang, o'zingiz do'koningiz kommunalni oshgan hisobiga yana xarajat ko'paydi kommunalni hozir. Oilaviy korxonada turgan 295 so'm, 900 so'm hujjatga majbur hozir shunaqa. Siyosat qildi. 17 millionga chiqdi. 5 millionlik kommunalka svetni bir o'zi 17 millionga chiqdi. Svet hozir berilasan, ishlaydi, o'zgarmadi. Ha? Ular qat'iy o'zgarmadi, 2 million 5 million. Men 10 million ham misol. To'g'ri. 10 milliondan ham ko'p chiqadi. Bu siz millat ko'rsatib, kuniga 2000 ga qoladingiz, bo'lmaydi. Yo'q, gap sizda. Qarang, men aytayotganim azizlarim, agar bu biznesni olib qoladigan bo'lsa-da, bular aniq bir nuqtani chizib olishlari kerak. Nima degani u? Ya'ni 7 milliardga olib chiqmoqchi. Endi buni tahlil qilamiz. Tahlil qilganda nima qilamiz? Nima o'zi do'konda yaxshi sotilyapti? Ya'ni nima birinchi o'rinda suvdan qilayotgan mahsulot nima? Mana shu to'g'risida gaplashamiz. Tushunyapsizmi, oxir? Ya'ni siz mana biznesni aniqlik kiritib, birinchi bundan qutulish uchun oldin B nuqtani chizib, realni strategiya tuzib, bunga mana masjidga aniq yetamiz, nima asosda yetamiz deb chizib, buni ko'rsatib berishingiz kerak. Men agar sizga xodim bo'lib kirmoqchi bo'lsam, aytasiz, mana yoqda sen 10 million pul topasan, boshqarsang. Mana yoqda senga 30 milliongacha chiqadi. Ma'noda senga 40 million suvda chiqadi va sen ma'noda katta foizda bo'lsan, sherik bo'lasan deb ko'rsatib berish kerak buni. Men yechim bor bunda. Aha. Yechim. Qaytib yana 30 millionga chiqsa, o'zini o'zi qoplab, mana bankni ham yopib ketadi. Zo'r, zo'r. 30 millionga chiqsa, zo'r. Zo'r xodim kerak siz aytgandek to'g'ri. Zo'r, qarang. Tizimni qo'yish kerak. Zo'r. Qarang, zo'r zo'r xodim keladi, siz bilan suhbatlashadi, sizning qo'lingizda ishlamaydi. Manda joyimni yaxshiligi, lokatsiyamni yaxshiligi nimasiga savdo to'xtagani yo'q. Hozir shu 18 ta xodim bo'lmasa ham o'zlari narsasini olib kelib, kassaga tashab ketadi. Shunchalik o'rgatilgan. Demak, hozirgi kunda xodimlar umuman ishlamayapti. Tushunyapsizmi? Demak, tovar yetkazib bera olmayapti. Mana hisobiga bankga ketib qolyapti foydali. Tovar zabarotga pulim kamroq qolyapti. To'g'risi aytaman, omborimga o'sha qaramayapman, faqat magazin bilan qarayman. Qizim bo'lsa ham masalan, hozir bu yerda mana shu o'zingizda chidolmayapti, bitta gapiradi. Sizlarga, ismingizda sizlarga uzr. Noto'g'ri tushunmaysiz. Ustoz aytganlardan boshdi. Chidirdim. Ustoz aytganlardan boshdi. Nima bo'lsa chidaysiz. Hamz bo'ladi, bu so'ng ko'radi. Qo'rqmayman, qatnasiz. Prosto chidolmayapman. Azizlar, mana bizlarni biznes razbor davom etyapti. O'zi biznes razbor sizlarga yoqdimi? Yoqdi. Agar sizlar ham shu biznes razborida qatnashmoqchi bo'lsangiz, pastdagi raqamlarga murojaat qilsangiz bo'ladi yoki pastda kommentariyada plus belgisini yoki link asosida o'tsangiz, albatta siz ham bizani biznes razborida qatnashasiz.